Yarim qop sovunni o'zi почти olib, zakazlar o'zi unda 15 kun, 20 kunda kelardi. 15 kun, 20 kunda o'zi zakazim kelgan. U zakaz uyga olib borib bo'lmaydi, pul o'g'irlangan, o'zi yurak hovuchlab o'tirilgan. Shunda oromgoh petayida oldin moskvichlar turardi. U paytda endi совхоз tomonlar вообще qishloq edida, endi shunaqa tushunilardi. Haligi moskvich bilan gaplashib, облбольница ga olib o'rtog'im bilan endi maslahatlashganmiz, ayollar qayerda ko'proq bo'ladi, o'sha yerga boramiz deganmiz. И borganmiz anunga maslahatlashib, роддом ga vrach bilan gaplashib kirib, bolalar, sekinroq, anunga kirib, роддом ga sotib chiqqanmiz. Bir setka sovun tugagan, ikki setka. Oldin Oriflameda paketga solib berardi, ikkita katta katta paketda, paketlari ham mustahkam bo'lardi. Oriflame o'zi hamda solib bergan.